Avval xabar berib o'tganimizdek, 23 may kuni Tojikiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi delegatsiyasi O'zbekistonga yetib keldi. Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmatining xabariga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri general-mayor Po'lat Bobojonov Tojikiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri militsiya general-polkovniki Ramazon Hamro Rahimzoda bilan uchrashgan. Unda terrorizm, ekstremizmning turli ko'rinishlari, transmilliy uyushgan jinoyatchilik, noqonuniy migratsiya, odam savdosiga qarshi kurashish va tezkor axborot almashinish faollashtirish yuzasidan o'zaro manfaatli hamkorlik qilish masalalari muhokama qilindi. Muhokama qilingan masalalar har ikki qardosh mamlakat ichki ishlar organlarining o'zaro hamkorlikdagi asosiy vazifalaridan biri bo'lib qolishi ikki davlat idora rahbarlari alohida qayd etdi. Uchrashuv davomida boshqa muhim masalalar ham muhokama qilinib, ikki tomonlama hamkorlik masalalari yuzasidan kelishuv hujjatlari imzolangan.